Videoga like basib, zil belgilayveringlar. Xudo xohlasa, bugungi videomiz Satraldan Zil bayna. Zilni necha yili? 92 yil. 92 yil deydi. Yurib turgan Zil, полный. Ya. Полный. Senlar yaxshi, ajoyib. Necha baloning bor bunda? 7 baloni bor. 7 balon. İşleri normal, görünüşü полный. Ya. Görüp alaverasiz Zilni. Kime gerek? Balonlari zo'r. Yurishini gap bo'lishi mumkin emas. Mashina olasiz, haydaysiz. Alışacak, nan taptıracak bu maşına. Hı. Çözüm bu zil. Balonni telefonda kelishamiz, aloqa chiqaverasizlar. Mesela bir baka bağda kıl. Kelishib beramiz shu. Çözüm geliş yani. 70 mi, 80 mi, 90 mı, 100 mi? Naq pula 90 a beramiz. 90'a. Tamam. Aytasınız şoförün nomerini. 99 960 1002. Egasi nomeri bu. Kim buni Aloqa adı? chiqaversa, Quvondiq egasi. Kuandık amının zil ekan bu. Xudo xohlasa aloqaga chiqsangiz kelishib beriladi. Aytilish bahasi 90 milyon. Ya. Yurtdan maşin, keriş qatnab turibdi bozorda ko'rasizlar bu mashinani, xudo xohlasa. Bolalar normalniy. Videoni zil olaman deydiganlar uchun videoni yoqqa like bosib.